Hilolni ko'ribchi, "Какая успеет" deyman. Вообще Voy. Shunaqa ancha joyga borib kelsa, yana bizlar bilan uchrashuvga ham yetib keldi. Yana bitta gap: hamma o'rtoqlar o'zgarsa ham Hilol o'zgarmaydi. Voy, o'chaqlichaliklar. Voy, nima indamay o'tiribsizlar? Har doim samimiy, yaxshi. Voy, jonim, rahmat. Ana, eshitdinglarmi? Nega san o'tding Man hozir? rosa xursand bo'laman. Maza qilaman, kayfiyatim ko'taradi deymi? Rosti man ekan maza qilaman. Ko'ribchi, to'g'risi rosa maza qilaman. Hilol kelmasa zerikib qolamiz. Man ko'rib maza Nargizaxon, siz nima deya olasiz? Универсальный qiz. Bu kelmasa biz zerikib qolamiz. Bu komandamizni anaqasi, nima deydi? Lideri, lideri. Oo, Mana shu odatlari bor edi. Durdon mana chaqaloqli bo'lsa ham mana ko'rarkan, mana ko'rdinglarmi? Прикольный bo'lardi, men ko'pdi, rosa kuldirardik Hilol. Hali ham shunaqa Ana ma'lum. esimdan chiqmaydi, ani bori bir kun bunaqa qilgansan. Anaqadan kelyapti. Mana anaqa bo'lganda.